Bugun eng ko'p berilayotgan savol bitta. Yangi to'lovlar, ya'ni 1 milyon 500 ming so'm, 6 milyon 500 ming so'm va 300 ming so'mlik pullar kimlarga beriladi? Kimlar ola olmaydi? Keyingi to'lovlar qachon bo'ladi va eng muhimi, odam o'zini ro'yxatda bor yo'qligini qanday tekshiradi? Bu ma'lumot juda muhim. Chunki ko'pchilik aynan shu masalada chalkashib qolmoqda. Kimdir menga ham tushish kerak edi deydi. Kimdir SMS keldi, lekin pul yo'q deydi. Yana kimdir mahallaga bordim, aniq javob berishmadi deydi. Shuning uchun men bugun sizga masalani oddiy tilda, tartib bilan kim xavotir olishi kerak, kim kutishi kerak, kim esa hujjatlarini qayta tekshirtirish kerakligini tushuntirib beraman. Videoni oxirigacha ko'ring, chunki oxirida keyingi to'lovlarni kutayotganlar uchun aniq amaliy qadamlarni aytaman. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling. Like bosib qo'ying. Chunki bunday ma'lumotlar vaqtida eshitilsa, odam ortiqcha yugur-yugurdan, asabiylikdan va noto'g'ri qarorlardan saqlanadi. Avvalo, to'lovlar masalasida bitta narsani aniq tushunib olaylik. Bunday pullar odatda hamma fuqaroga bir xil tartibda, bir kunda, bir xil sabab bilan berilmaydi. 1 milyon 500 ming so'm, 6 milyon 500 ming so'm yoki 300 ming so'm deganda turli yo'nalishdagi yordamlar, kompensatsiyalar. İjtimoiy qo'llab-quvvatlash pullari ayrim toifadagi fuqarolarga ajratiladigan mablag'lar yoki ma'lum ro'yxatlar asosida beriladigan to'lovlar nazarda tutilishi mumkin. Eng katta xato shuki, odamlar bir kishiga pul tushganini eshitib, demak, menga ham tushish kerak deb o'ylaydi. Aslida esa to'lovning nomi, manbasi, asosiy hujjati va oluvchilar toifasi har xil bo'lishi mumkin. Oldin ko'p jarayonlar mahalla orqali qog'oz ro'yxatlar, arizalar va tekshiruvlar asosida yurardi. Odam mahallaga borardi, ariza yozardi, mas'ullar oilaning holatini o'rganardi, keyin yuqoriga yuborilardi. Hozir esa jarayonlarning katta qismi elektron bazalar orqali tekshirilmoqda. Masalan, oilaning daromadi, rasmiy ish joyi, pensiya yoki nafaqa olayotgani, farzandlar soni, uy-joy holati, bank kartasi, pasport ma'lumotlari, doimiy ro'yxatdagi manzili kabi ma'lumotlar turli tizimlarda solishtiriladi. Bu yaxshi tomoni bilan shaffoflikni oshiradi, lekin muammoli tomoni ham bor. Ba'zida xato bo'lsa, odam haqli bo'lsa ham ro'yxatga tushmay qolishi mumkin. Masalan, bir oila haqiqatan ham kam ta'minlangan bo'lishi mumkin. Lekin ba'zida otaning eski ish joyi hali ham faol ko'rinib turgan bo'lsa, tizim daromad bor deb hisoblab qo'yishi mumkin. Yoki ona bola parvarishida o'tirgan bo'ladi, lekin bank kartasi eskirgan. Plastik yopilgan yoki boshqa raqamga bog'langan bo'lsa, to'lov kechikadi. Yana bir holat, oila boshqa tumanda yashaydi, lekin ro'yxati eski manzilda. Natijada pul ajratish jarayoni yashayotgan joy bilan ro'yxatdagi joy orasida chalkashadi. Shuning uchun hozirgi o'zgarishning eng katta mazmuni shunda. Men ariza berdim degani har doim men pul olaman degani emas. Qo'shnim oldi degani ham men ham albatta olaman degani emas. Har bir to'lovning o'z mezoni bor. 1 milyon 500 ming so'mlik to'lov haqida gap ketganda avvalo uning qaysi yo'nalishda berilayotganini aniqlash kerak. Ba'zi hollarda bu bir martalik yordam bo'lishi mumkin. Ba'zi hollarda ma'lum toifadagi oilalarga ajratilgan ijtimoiy ko'mak bo'lishi mumkin. Ba'zi hollarda esa alohida qaror yoki dastur asosidagi kompensatsiya bo'lishi mumkin. Men tomoshabinlarga doim shuni aytaman. Summaga qarab emas, to'lovning asosiga qarab harakat qiling. Chunki ikki odam bir xil 1 milyon 500 ming so'm olgan bo'lsa ham, biri kam ta'minlangan oila sifatida olgan. Ikkinchisi esa boshqa dastur bo'yicha olgan bo'lishi mumkin. Kimlar xavotir olishi kerak? Agar siz haqiqatan ham to'lov mezoniga mos bo'lsangiz, ariza topshirgan bo'lsangiz, mahalla yoki mas'ul tashkilot sizning hujjatlaringizni qabul qilgan bo'lsa, lekin atrofdagilarga pul tushib, sizga tushmagan bo'lsa, bu holatda tekshirish kerak. Lekin darhol meni ro'yxatdan chiqarib yuborishdi deb o'ylamang. To'lovlar ko'pincha bosqichma-bosqich amalga oshiriladi. Birinchi ro'yxat, ikkinchi ro'yxat, keyin qo'shimcha ro'yxat bo'lishi mumkin. Bankka o'tkazish sanasi bilan qaror tasdiqlangan sana ham bir xil bo'lmaydi. Masalan, hujjatda mablag' ajratildi deb yozilishi mumkin, lekin bank orqali kartaga tushishi bir necha kun yoki haftaga cho'zilishi mumkin. Oddiy misol olaylik. Farhod aka oilasida 5 kishi bor. O'zi vaqtincha ishsiz, turmush o'rtog'i uyda. 3 farzandi maktabda o'qiydi. Oilaning doimiy daromadi yo'q, lekin Farhod akaning nomida eski bir yakka tartibdagi tadbirkorlik faoliyati yopilmay qolgan. U ishlamayapti, daromad olmayapti, lekin tizimda faol ko'rinishi mumkin. Shunday vaziyatda 1 milyon 500 ming
so'mlik yordam uchun ro'yxat tekshirilganda rasmiy faoliyat bor degan belgi chiqishi ehtimoli bor. Bu odamning muammosi shundaki, u pulga haqli bo'lishi mumkin, lekin hujjatdagi xato sabab kechikadi. Nima qilish kerak? Soliq organidan faoliyat holatini aniqlashtirish kerak bo'lsa, yopilganini tasdiqlovchi ma'lumot olish, mahallaga shu hujjatni olib borish kerak. Yana bir misol. Dilnoza opa yolg'iz ona 2 farzandi bor. U oldin boshqa mahallada ro'yxatda bo'lgan, yaqinda ko'chib kelgan. Mahalla uni tanib turibdi, lekin elektron bazada hali eski manzil turibdi. U nega menga tushmadi deydi. Sabab oddiy bo'lishi mumkin. Ro'yxat shakllantirilganda u yangi joyda ko'rmagan. Bunday holatda birinchi navbatda doimiy yoki vaqtinchalik ro'yxat masalasini tekshirish, keyin mahalla yetkiligi, ijtimoiy xodim yoki mas'ul bo'lim orqali ma'lumotni yangilash kerak. 6 million 500 ming so'm kattaroq summa bo'lgani uchun odamlar orasida gap so'z ko'proq bo'ladi. Katta summa odatda keng ommaga emas, aniqroq toifaga, aniq sababga yoki alohida holatga bog'langan bo'ladi. Bunday summalar, masalan, og'ir ijtimoiy holat, ma'lum zarar ko'rganlik, ko'chirish, davolanish, uy-joy, ta'lim, mehnat migratsiyasi, nogironligi bo'lgan shaxslarni qo'llab-quvvatlash yoki boshqa maxsus dasturlar doirasida uchashi mumkin. Men bu yerda eng muhim ogohlantirishni beraman. Falonchi 6 million 500 ming oldi degan gapni eshitib, darhol hujjat topshirishga yugurishdan oldin u pulning aynan qaysi qaror asosida berilganini so'rang. Kimlar xavotir olmasligi kerak. Agar siz ushbu toifa bo'yicha umuman ariza bermagan bo'lsangiz, sizning holatingiz ushbu dasturga kirmasa yoki sizga rasmiy xabar kelmagan bo'lsa, unda shunchaki kutib o'tirishdan foyda yo'q. Bunday holatda menga ham tushib qolar degan umid noto'g'ri bo'lishi mumkin. Aksincha, o'z toifangizga mos yordam turlarini aniqlash kerak. Har bir inson uchun ham aynan 6 million 500 ming so'mlik to'lov emas, balki boshqa nafaqa, moddiy yordam, subsidiya yoki kompensatsiya mos bo'lishi mumkin. Masalan, Akmal aka uyini ta'mirlashga muhtoj, oilasida nogironligi bo'lgan farzandi bor. U eshitdi. Kimdir 6 million 500 ming so'm olibdi. Agar o'sha to'lov nogironligi bo'lgan shaxsga moslashtirish, reabilitatsiya vositasi yoki uy sharoitini yaxshilash dasturi asosida berilgan bo'lsa, Akmal aka hujjat topshirishi mumkin. Lekin agar o'sha pul umuman boshqa sabab, masalan, tabiiy ofat yoki boshqa maxsus holat bo'yicha berilgan bo'lsa, Akmal aka bu ro'yxatga kirmaydi. Demak, u summani emas, asosni aniqlash kerak. Yana bir real vaziyat. Bir ayol davolanish xarajatlari uchun yordam so'ragan. Unga katta miqdorda bir martalik mablag' ajratilgan bo'lishi mumkin. Qo'shnisi esa shu summani eshitib, menga ham berilsin. Men ham qiynalganman deydi. Qiynalganlikning o'zi muhim, albatta. Lekin tizimda har bir yordam uchun dalil kerak. Tibbiy xulosa, tashxis, xarajat smetasi, shifoxona hujjati, nogironlik to'g'risidagi ma'lumot, daromad holati. Hujjat bo'lmasa, komissiya yoki mas'ul organ qaror chiqarish qiyin bo'ladi. Shuning uchun men odamlarga doim aytaman. Og'zaki gapdan ko'ra hujjat kuchliroq. 3 ming so'mlik to'lov kichikroq ko'ringani bilan uni kutayotganlar juda ko'p bo'lishi mumkin. Chunki bunday summalar ba'zan bolalar, o'quvchilar, pensionerlar, ehtiyojmand oilalar, ayrim kompensatsiyalar yoki davriy qo'shimcha to'lovlar shaklida berilishi mumkin. 300 ming so'm odamning bir oylik barcha muammosini hal qilmasligi mumkin, lekin dori-darmon, maktab xarajati, yo'l puli, oziq-ovqat yoki kommunal to'lov uchun muhim yordam bo'ladi. Bu yerda eng ko'p uchraydigan muammo bank kartasi bilan bog'liq. Odam ro'yxatda bor, to'lov tasdiqlangan, lekin karta muddati tugagan, karta bloklangan, SMS xabarnoma ulanmagan. Bank ilovasiga kira olmaydi yoki plastik boshqa odam nomida. Ayrim to'lovlar faqat fuqaroning o'z nomidagi karta yoki hisob raqamiga tushadi. Agar ona nomiga to'lov bo'lsa, erining kartasiga tushmasligi mumkin. Agar bola uchun to'lov bo'lsa, qonuniy vakilning ma'lumotlari to'g'ri bo'lishi kerak. Misol uchun, Mohira opa 300 ming so'mlik qo'shimcha pul kutyapti. Unga tanishlari bugun hammaga tushdi deyishdi. U bankomatga bordi, pul yo'q. Keyin ma'lum bo'ldi. Uning eski kartasi yopilgan, yangi kartani esa tizimga bog'lashmagan. Bu holatda muammo to'lov berilmaganida emas, ma'lumot yangilanmaganida. Mohira opa bankdan hisob raqamini olishi, mahalla yoki tegishli tashkilotga yangi karta ma'lumotlarini berishi kerak. Agar sizga rasmiy SMS kelgan bo'lsa, lekin pul hali tushmagan bo'lsa, avvalo 2-5 ish kuni kutish mumkin. Chunki SMS ba'zan ro'yxat shakllanganini bildiradi. Pul esa keyin o'tkaziladi. Lekin 7-10 ish kuni o'tib ham pul tushmasa, bankdan va mas'ul tashkilotdan tekshirish kerak.
Agar SMS kelmagan, lekin siz ro'yxatda bo'lishingiz kerak deb hisoblasangiz, mahallaga borib og'zaki emas. Aniq savol bering. Mening arizam qaysi sana qabul qilingan? Qaysi to'lov turi bo'yicha ro'yxatga kiritilganman? Rad etilgan bo'lsa, rad etish sababi nima? Mana shu 3 ta savol ko'p narsani ochadi. Agar siz umuman ariza bermagan bo'lsangiz, lekin boshqalarga tushyapti deb eshitgan bo'lsangiz, birinchi qadam ma'lumot yig'ish. Qaysi toifa, qaysi hujjat, qaysi tashkilot, qaysi muddat? Shuni bilmasdan harakat qilsangiz, bir kabinetdan boshqasiga yuraverasiz. Masalan, ijtimoiy yordam bo'yicha mahalla va ijtimoiy xodim muhim bo'lishi mumkin. Pensiya yoki nafaqa bo'yicha pensiya jamg'armasi bo'limi kerak bo'lishi mumkin. Bank o'tkazmasi bo'yicha bankka murojaat qilinadi. Tibbiy yordam bo'yicha tibbiyot muassasasi xulosasi kerak bo'ladi. Uy-joy yoki subsidiya bo'yicha hokimlik yoki mas'ul platforma orqali murojaat qilinadi. Endi eng muhim nozik jihatlarga o'tamiz. Birinchi tuzoq. Ijtimoiy tarmoqlardagi hamma oladi degan gaplar. Hech qachon hamma degan so'zga aldanmang. Davlat to'lovlari yoki ijtimoiy yordamlar doim mezon bilan beriladi. Kimdir yoshiga ko'ra oladi, kimdir daromadiga ko'ra, kimdir sog'lig'iga ko'ra, kimdir zarar ko'rganiga ko'ra, kimdir bolalar soniga ko'ra. Shuning uchun post yoki audio xabar eshitib darhol xulosa chiqarmang. Ikkinchi tuzoq. Vositachilar menga pasportingni ber, kartangni ber, men pul chiqarib beraman deydigan odamlardan ehtiyot bo'ling. Hech kimga bank kartangiz parolini, SMS kodni, bank ilovasi loginini bermang. To'lov olish uchun SMS kod so'rayotgan odam deyarli har doim xavfli. Rasmiy tashkilot sizdan kartaning PIN kodini so'ramaydi. Agar siz kimgadir kod bersangiz, nafaqat yordam pulidan, balki kartadagi boshqa mablag'lardan ham ayrilib qolishingiz mumkin. Uchinchi nozik jihat oila tarkibi. Ba'zan tizimda oilada aslida yashamaydigan odam ham ro'yxatda turadi. Masalan, katta o'g'il boshqa viloyatda ishlaydi. Alohida yashaydi, lekin doimiy ro'yxati ota-onasinikidan. Tizim uni shu oilaning a'zosi deb hisoblab, daromadini ham oilaga qo'shib yuborishi mumkin. Natijada oila kam ta'minlangan deb chiqmaydi. Bunday holatda oilaning haqiqiy tarkibini hujjatlar bilan aniqlashtirish kerak bo'ladi. 4-chi nozik jihat rasmiy daromad va norasmiy daromad farqi. Ayrim odamlar men ishlamayman deydi, lekin nomida faol tadbirkorlik. Ijaraga berilgan mulk, transport, katta aylanma yoki boshqa rasmiy ko'rsatkichi bo'lishi mumkin. Tizim ko'p hollarda aynan rasmiy ma'lumotga qaraydi. Shuning uchun ariza berishdan oldin o'z nomingizdagi holatlarni tekshirib chiqing. Soliq qarzi, tadbirkorlik, kadastr, avtomobil, bank ma'lumotlari. Bu narsalar har doim to'lovni to'xtatadi demayman, lekin baholashga ta'sir qilishi mumkin. 5-chi nozik jihat muddat. Ko'p odamlar hujjatni kech topshiradi. Keyin nega boshqalarga tushdi, menga yo'q deydi. Agar ro'yxat oy boshida shakllangan bo'lsa, siz oy oxirida ariza bergan bo'lsangiz, keyingi bosqichga qolishingiz mumkin. Shu sababli keyingi to'lov qachon degan savolga har doim bitta javob bo'lmaydi. Keyingi to'lov arizalar qabul qilinishi, ro'yxat tasdiqlanishi, mablag' ajratilishi va bank o'tkazmasiga bog'liq. Endi ko'pchilik kutayotgan asosiy savol: keyingi to'lovlar qachon bo'ladi? Men buni mas'uliyat bilan aytaman. Aniq sanani faqat rasmiy manba e'lon qilganda aytish mumkin. Lekin jarayon qanday ketishini tushunsak, o'zimizni to'g'ri tutamiz. Odatda birinchi bosqichda ro'yxatlar shakllanadi. Keyin ular tekshiriladi. Keyin mablag' ajratish bo'yicha qaror yoki ichki tasdiqlash bo'ladi. Keyin bank tizimiga o'tkaziladi. Shundan keyin fuqarolarning kartalariga tushadi. Har bir bosqichda texnik hujjat, bank yoki bazaviy kechikish bo'lishi mumkin. Agar bir hududda to'lov boshlangan bo'lsa, bu barcha hududda bir vaqtning o'zida boshlanganini anglatmaydi. Ba'zan Toshkentda bir sana, viloyatlarda boshqa sana, tumanlarda yana boshqa sana bo'lishi mumkin. Ba'zan ro'yxat bir kunda ketadi, lekin bank o'tkazmalari partiyalarga bo'linadi. Shuning uchun qo'shnim oldi, men olmadim, holati doim ham muammo emas. Lekin uzoq vaqt o'tib ketsa, albatta tekshirish kerak. Mening tavsiyam shuki, keyingi to'lovni kutayotgan odamlar har kuni vahima qilib bankomatga yugurmasin. Buning o'rniga 3 ta narsani tayyorlab qo'ysin. Shaxsiy hujjatlari to'g'rimi? Ariza holati aniqmi? Bank rekvizitlari faolmi? Mana shu 3 ta narsa joyida bo'lsa, to'lov kelganda muammo kam bo'ladi. Agar bittasi noto'g'ri bo'lsa, pul ajratilgan bo'lsa ham kechikadi. Birinchi qadam, o'zingiz qaysi to'lovni kutayotganingizni aniqlang. 5 million, 6 million yoki 300 ming deb emas, to'lovning nomi va sababi bilan aniqlang. Masalan, kam ta'minlangan oila uchun yordam, davolanish uchun moddiy yordam,
Bola uchun qo'shimcha to'lov, kompensatsiya, subsidiya kabi. Agar nomini bilmasangiz, mahallaga yoki mas'ul tashkilotga borib, aynan shuni so'rang. Ikkinchi qadam, pasport yoki ID karta, doimiy ro'yxat ma'lumoti, oila tarkibi, farzandlarning tug'ilganlik guvohnomasi. Nikoh yoki ajrim hujjati, nogironlik bo'lsa ma'lumotnoma, tibbiy holat bo'lsa shifokor xulosasi, daromad bo'yicha ma'lumot, bank karta rekvizitini tayyorlang. Hamma hujjat har bir to'lov uchun shart emas, lekin tayyor bo'lsa vaqt yutasiz. Uchinchi qadam, mahallaga borganda faqat og'zaki gaplashib qaytmang. Ariza yozsangiz qabul qilingan sanani biling. Iloji bo'lsa, ariza raqami yoki qayd etilganini tasdiqlovchi ma'lumotni so'rang. Agar rad etishsa, nega degan savolga yozma yoki aniq sabab so'rang. Rad etish sababi daromad yuqori, hujjat to'liq emas, ro'yxatga kirmaydi, manzil mos emas, bank ma'lumoti noto'g'ri bo'lishi mumkin. Sababni bilmasdan muammoni tuzata olmaysiz. To'rtinchi qadam, bank kartangizni tekshiring. Karta muddati tugamaganmi, bloklanmaganmi, telefon raqam siznikimi, SMS xabarnoma ishlayaptimi, karta aynan sizning nomingizdami? Agar karta yo'q bo'lsa, bankdan hisob raqami oching. Ba'zi hollarda plastik karta shart bo'lmasligi mumkin. Hisob raqami ham yetadi, lekin bu to'lov turiga bog'liq. Shuning uchun mas'ul tashkilotdan aynan qanday rekvizit kerakligini aniqlang. 5-qadam, rasmiy manbalarni kuzating. Mahalla, hokimlik, tegishli vazirlik yoki idora, bank xabarlari, rasmiy saytlar va ishonchli axborot kanallari orqali tekshiring. Noma'lum Telegram xabarlar tez tarqating degan audiodan ehtiyot bo'ling. Men ekspert sifatida ko'p ko'rganman. Odamlar yolg'on xabarga ishonib yarim kun navbatda turadi, oxirida bunday to'lov yo'q degan javob oladi. 6-qadam, agar siz haqiqatan haqli bo'lsangiz, lekin rad etilgan bo'lsangiz, xotirjam tarzda qayta murojaat qiling. Avval rad etish sababini tuzating. Masalan, manzil xato bo'lsa, manzilni yangilang. Tadbirkorlik faoliyati xato ko'rinsa, soliqni aniqlashtiring. Oila tarkibi noto'g'ri bo'lsa, tegishli hujjatlarni to'g'rilang. Tibbiy hujjat yetishmasa, shifoxonadan rasmiy xulosa oling. Keyin qayta ariza bering. 7-qadam, o'zingizni boshqa odam bilan solishtirmang, lekin tajribadan foydalaning. Qo'shningiz pul olgan bo'lsa, undan qaysi hujjat bilan oldingiz, qaysi toifa bo'yicha oldingiz, qayerga murojaat qildingiz deb so'rang. Faqat qancha oldingiz deb so'rash yetarli emas. Sizga summa emas, yo'l kerak. Agar pul kartaga tushmasa naqd beriladimi? Bu to'lov turiga bog'liq. Ko'p to'lovlar bank orqali beriladi. Naqd shaklida beriladigan holatlar bo'lsa ham, u rasmiy tartib bilan bo'ladi. Keling, naqd olib beraman degan shubhali odamlarga ishonmang. Agar men boshqa viloyatda ishlayotgan bo'lsam, oilam yordam oladimi? Bu oilaning rasmiy tarkibi, daromadi va ro'yxat holatiga bog'liq. Agar sizning daromadingiz oilaga hisoblanayotgan bo'lsa, ta'sir qilishi mumkin. Agar alohida yashasangiz, hujjat bilan aniqlashtirish kerak. Agar ariza topshirganman, lekin javob yo'q bo'lsa, nima qilaman? Qabul qilingan joyga borib, ariza holatini so'raysiz. Ko'rib chiqilmoqda degan javob juda umumiy. Siz muddat, mas'ul shaxs yetishmayotgan hujjat bor yo'qligini so'rashingiz kerak. Agar menga SMS kelgan, lekin karta yo'q bo'lsa nima bo'ladi? Darhol bankdan karta yoki hisob raqami oching va mas'ul tashkilotga rekvizitni yetkazing. Kechiktirsangiz, to'lov qaytib ketishi yoki keyingi bosqichga qolishi mumkin. Agar men ro'yxatda yo'q bo'lsam, lekin sharoitim og'ir bo'lsa, nima qilaman? Mahallaga ijtimoiy xodimga yoki tegishli bo'limga murojaat qilib, holatingizni hujjatlar bilan tushuntirasiz. Og'ir sharoitni isbotlaydigan dalillar, daromad yo'qligi, kasallik, nogironlik, ko'p farzandlilik, qarovchisini yo'qotganlik, uy-joy muammosi, qarzdorlikning sababi va boshqa hujjatlar bo'lishi mumkin. Demak, bugungi mavzuda eng asosiy fikr shuki, 1.500.000 so'm, 1.500.000 so'm va 200.000 so'mlik to'lovlar bo'yicha har bir holatni alohida tekshirish kerak. Summaga qarab xulosa qilmang. To'lovning asosini aniqlang. Agar siz ro'yxatda bo'lsangiz, bank va hujjatlaringizni tekshiring. Agar ro'yxatda bo'lmasangiz, sababini biling. Agar rad etilgan bo'lsangiz, rad etish sababini tuzatib qayta murojaat qiling. Keyingi to'lovlar esa rasmiy ro'yxat, tasdiqlash va bank o'tkazmalariga bog'liq bo'ladi. Shuning uchun vahima emas, aniq harakat kerak. Sizdan iltimos, izohlarda yozib qoldiring. Siz qaysi to'lovni kutyapsiz? 20 millionmi, 6 millionmi yoki 300.000 so'mmi? Sizning hududingizda pul tushdimi yoki hali yo'qmi? Bu boshqa tomoshabinlarga ham foydali bo'ladi. Chunki hududlar bo'yicha vaziyatni birga kuzatamiz. Agar video foydali bo'lgan bo'lsa,
albatta like bosing. Yaqinlaringizga yuboring va kanalga obuna bo'ling. Men esa keyingi efirlarda yangi to'lovlar, muddatlar va rasmiy o'zgarishlar bo'yicha sizga tushunarli qilib ma'lumot berishda davom etaman.